Bu sahnada ise yakın orada qaysidir davlatda urushlar bo'lishi, portlashlar bo'lishi ko'rsatib o'tilibdi. Balki hozir kundagi Amerikadagi to'ntarishlarni ko'rsatib o'tishgan bo'lsa ajab emas. Bu sahnada ise Avstraliyadagi yong'inni ko'rsatib o'tishibdi. O'zingiz bir o'ylab ko'ring. Qanday qilib butun boshli katta bir o'rmon o'z-o'zidan yonib kulga aylanadi. Bu qora ishlarning orqasida Illuminatining turgani aniq. Ba'zi birlaringizga bu gaplar ertakday tuyulishi mumkin. Bu esa videoning oxiri. Ko'rib turganingizdek, piramidadan kelgan nurni osmonni qoplab olganini ko'rishimiz mumkin. Bu sahnani ko'rsatib nima demoqchi bo'lishmoqda?